Nima deysiz, jigar? Bunaqasini rostdan ko'rmagan bo'lsangiz, bitta layk bosib qo'ying и kommentda fikringizni qoldiring. И hoji akalarga tarqatib tashlang. Hozir maksimum ko'proq bir 50 ta odamga tarqatib bersangiz, вообще xursand bo'lib ketardik, jigar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Biz Qorasoydagi obyektdamiz, klinikadamiz. Bu yoqda hozir eski kadrlarni ham qo'yamiz biz. 2023 yil boshlangan. Ichga уже yangi здание tushdi, уже mana мост qurib qo'yishdi. Bu yoqda tezlik zo'r ketadi. Xo'sh, eski. Mani o'rtoqlarim ertalab ishga ketadi. Bilishadi nimaligin sabr. Qayerdadir taqdir. Mani o'rtoqlarim ertalab ishga ketadi. Bitganini, 99 bitganini ko'rsatamiz. Birinchi ishdan boshlay qolamiz. Mana 380 avtomat UTK, NM avtomat tizimlari bilan qo'yilgan, shu заземление yig'ilgan. Fikringlar, baho beringlar, kam ko'sta kamchiligingiz bo'lsa aytinglar. Hurmatli kasbdoshlar ham. Уже bu yog'i подсветка, galogen. Shunday narsalarimiz bor. Hozir minut. Вот mana именно go'zal, bu go'zal maza qilib boradigan joyinglar. Man misol uchun o'zim maza qilib boraman, endi sizlarga bilmadim, yoqdi, yoqmadi. Yoqim kommentariy, layk, shundan bilib olamiz. Hammanglar hurmatdasizlar. Har bitta gapinglar, har bitta laykinglar, har bitta kommentariyga yozgan so'zmi deylu yoki nimadir smaylmi, misol uchun biz xursand bo'lamiz. Biz maza qilamiz. Demak, biz kimgadir qiziq ekanmiz, kimgadir ishimiz yoqyapti. Biz xursand bo'lamiz. Charchamanglar, bor bo'linglar. Baxtni ko'rganda g'iybatda balodan bo'linglar battar deydi. Nega tinchlikdan qochadi o'z meni xayolim, man topdim shekilli. Poytaxtimiz katta bo'ldi, lek asab katta bo'lishga ulgurmadi. Tag'in bilmadim, man yonimda boshqa odamlar yuribdi shekilli. Nega shahrimni bizaga ta'siri bo'lmadi, shuniyam bilmadim. Mani o'rtoqlarim ertalab ishga ketadi. Bilishadi nimaligin sabr. Qayerdadir taqdir. Mani o'rtoqlarim ertalab ishga ketadi. Ertasi nima bo'ladi? Yeah. Balodek biladi. Balodek biladi. Eplaganini epladi. Yeah. Balodek biladi. Yeah. Mani o'rtoqlarim ertalab ishga ketadi. Bilishadi nimaligin sabr. Qayerdadir taqdir. Mani o'rtoqlarim ertalab ishga ketadi. Ertasi nima bo'ladi? Balodek biladi. Layk bosib qo'ying. Hozir.